Assalomu alaykum, Farrosh hikoyalari kanalining aziz va qadrdon muxlislari. Uning hidi, qimmat tamaki va achchiq qahva hidi. Men bilgan, o'rgangan barcha hidlardan kuchliroq edi. Nafasi bo'ynimga urilganda, miyamdagi barcha hujayralar yo'q deb baqirardi. To'xta, bu gunoh, bu sharmandalik. Lekin tilim aylanmadi. Faqatgina ko'zlarimni yumdim va uning lablari terimga teginishiga yo'l qo'ydim. Bu mening hayotimdagi eng katta xiyonat va ayni paytda eng shirin haqiqat edi. Assalomu alaykum. Mening ismim Shahnoza. Bugun sizga aytib bermoqchi bo'lgan hikoyam bu odatdagi seriallarga o'xshamaydi. Bu mening tanlovim, mening azobim va mening ehtimol yagona baxtim haqida. Men 20 yoshimda turmushga chiqdim. Davronga. U ko'pchilik orzu qiladigan yigit edi. Aqlli, ziyoli, obro'li oiladan. To'yimiz dabdabali bo'ldi. Hammamiz baxtiyor edik. Yoki hech bo'lmaganda baxtiyor ko'rinishga harakat qilardik. Men ideal kelin edim. Qo'limdan hamma ish kelardi. Kattalarning hurmatini joyiga qo'yardim. Erimning ko'ziga tik qarolmasdim. Hayotimiz soatdek bir maromda o'tardi. Davron ertalab ishga ketadi. Kechqurun charchab keladi. Gaplashamiz. Asosan uning ishlari, qarindoshlarning gap-so'zlari haqida. Oralarimizda bir sovuqlik bor edi. Yo'q. U menga hech qachon yomon gapirmagan, qo'l ko'tarmagan, lekin hech qachon sevaman ham demagan. Men uning uchun go'zal bir buyum, uyining ko'rki, nasl davomchisi bo'lish kerak bo'lgan vazifa edim xolos. Ko'zgu oldiga borsam, o'zimga emas, Davronning xotiniga qarardim. Hammasi Davronning amakivachchasi Jasur kelgan kuni o'zgardi. Jasur, u oilaning oq qarg'asi edi. Rassom. Ko'p yillar Italiyada yashab, kutilmaganda qaytib kelgandi. U biznikiga o'xshamasdi. Sochlari biroz o'siq, ko'zlarida istehzoli kulgu, kiyinishi erkin. Davronning onasi uning kelganidan norozi edi. Shu badnom qaytib keldimi? Davronjon, unga qo'shilib yurmang. Obro'yimizni to'kadi derdilar. U uyimizga kirib kelganida men choy olib kelayotgandim. U menga boshqacha qaradi. Davron menga xotinim deb qarardi, qaynonam kelinim deb. Jasur esa menga ayol deb qaradi. Uning nigohi tanamni kuydirib yuborgandek bo'ldi. U jilmayib qo'lini uzatdi. Assalomu alaykum. Shahnoza. Men Jasur, Davronning jigariman. Men qo'limni tortib, yaxshimisiz? Xush kelibsiz, dedim pichirlab. Sizni ko'p eshitgandim, dedi u ko'zini uzmay. Lekin Davron sizning bu qadar go'zal ekaningizni aytmagan ekan. Men qizarib ketdim va tezda oshxonaga chiqib ketdim. O'sha kuni yuragim birinchi marta notanish bir ritmda ura boshladi. Yillar o'taverdi. Biz deyarli ko'rishmasdik. Faqat to'y ma'rakalarda uzoqdan bosh irg'ab qo'yardik. Davron bilan esa munosabatlarimiz yanada sovidi. Farzandimiz bo'lmadi. Shifokorlar ayb ikkimizda ham emasligini aytishdi. Lekin qaynonamning pichinglari yuragimni ezardi. Men o'zimni keraksiz, bo'm-bo'sh his qilardim. To'yimizning 5 yilligi. Katta ziyofat. Hamma yig'ilgan. Men charchaganman. Soxta tabassumdan yuzim og'rib ketgandi. Hamma Davronni tabriklar, uning yutuqlarini maqtar edi. Men esa uning yonidagi chiroyli aksessuar edim. Tashqariga, hovuz bo'yiga havo olish uchun chiqdim. O'sha yerda u turardi, chekib. Bayram muborak, Shahnoza, dedi Jasur. Uning ovozi tun sukunatida g'alati eshitildi. Rahmat.
Nega ichkariga kirmadingiz? U kuldi. Bunday soxtaliklarga toqatim yo'q. Hamma baxtli rolini o'ynayapti. U menga yaqinlashdi. Sizchi? Siz ham rol o'ynayapsizmi? Men seskanib tushdim. Bu nima deganingiz? Ko'zlaringiz juda charchagan, dedi u ohista. U qo'lini cho'zib, yuzimga tushgan bir tola sochimni oldi. Barmoqlari yuzimga tegib ketdi. Xuddi tok urgandek bo'ldi. Menga tegmang, dedim hansirab. Nega? Qo'rqasizmi? Siz axir erimning jigarisiz. Menga opamsiz degan odamsiz. U menga juda yaqin keldi. Oramizda bir qarich ham masofa qolmagandi. O'sha hid, tamaki va qahva. Men sizga hech qachon opa demaganman. Shahnoza, dedi u pichirlab. Va siz ham menga hech qachon uka deb qaramagansiz. Biz o'zimizni aldab yashaymiz. Men yo'q demoqchi edim. Lekin u egilib, lablarimdan o'pdi. Bu men tasavvur qilgan hech narsaga o'xshamasdi. Davronning o'pichlari sovuq, majburiyat yuzasidan edi. Jasurniki esa olov edi. U 5 yillik sovuq qotgan yuragimni eritib yubordi. Bu talabchan, ochko'z va shu bilan birga nihoyatda mayin o'pich edi. Men qarshilik qilmadim. Aksincha, qo'llarimni uning bo'yniga osib, o'zimni unga topshirdim. O'sha lahzada men na Davronning xotini, na kimningdir kelini edim. Men shunchaki Shahnoza edim. Tirik edim. Biz orqaga chekildik. Ikkimiz ham og'ir nafas olardik. Endi nima bo'ladi? Dedim men titroq ovozda. Endi yashaymiz, dedi u. O'sha kundan boshlab mening 2 hayotim boshlandi. Birinchisi, kunduzgi namunali kelin Shahnozaga tegishli edi. Ikkinchisi, tungi faqat Jasurga tegishli bo'lgan ehtiros va gunohga to'la hayot. Biz yashirincha uchrashardik. Uning shahardan tashqaridagi ustaxonasida. Bu yer bizning kichik jannatimiz edi. Havo bo'yoq va erkinlik hidi bilan to'yingan edi. Qimirlamang, dedi Jasur mo'yqalamdan ko'zini uzmay. Sizdagi bu qayg'u dunyodagi eng go'zal narsa. Men qayg'uli emasman, dedim men. Siz bilanligimda shuning uchun ham go'zalsiz. U menga yaqinlashdi. Mo'yqalamni tashlab, qo'llari bilan yelkalarimni siladi. Uning teginishi, oh Xudoyim, uning teginishi mening butun vujudimni titratardi. U mening erim hech qachon topa olmagan nuqtalarimni, qalbimning eng yashirin burchaklarini bilardi. Men sizsiz yashay olmayman. Jasur, deb pichirladim men uning quchog'iga singib ketar ekanman. Bu gunohligi uchun ham shunchalik shirinmi? Bu gunoh emas. Shahnoza, dedi u sochlarimni hidlab. Gunoh bu sevmagan insoning bilan bir yostiqqa bosh qo'yish. Gunoh bu o'zingni tiriklay ko'mish. Biz esa shunchaki yashayapmiz. U meni ko'tarib oldi. Bizning ehtirosimiz bo'yoqlar va tuvallar orasida portladi. Har bir teginish, har bir o'pich bu jamiyatga, qoidalarga va sovuq hayotimga qarshi isyon edi. Men unga butun vujudim bilan, butun qalbim bilan berildim. Chunki faqat uning quchog'idagina men o'zim bo'la olardim. Ammo har qanday o'g'irlangan baxtning intihosi bo'ladi. Davron o'zgarganimni sezdi. Men endi uning sovuq nigohlaridan qo'rqmay qo'ygandim. Ko'zlarimda olov paydo bo'lgandi. U shubhalana boshladi. Bir kuni uyga qaytganimda Davron zulumotda o'tirardi. "Qayerda eding?" dedi u sovuq ovozda. "Dugonamnikida", dedim odatdagidek. U o'rnidan turdi va telefonimni stolga otib yubordi. Ekranda mening Jasur bilan yozishmalarim ochiq edi.
Dugonangnikidami? Uning baqirig'i devorlarni titratib yubordi. Mening jigarim bilan mening uyimda yashab, mening nomimni bulg'ab, o'sha iflos bilan yuribsanmi? Men jim edim. Gapir. U menga birinchi marta qo'l ko'tardi. Yuzimga tushgan tarsaki og'riqdan ko'ra ko'proq haqorat edi. Ha, dedim men dadil. Ha, chunki u menga siz hech qachon bera olmagan narsani berdi. U meni tirikligimni his qildirdi. Iflos. Shu payt Jasur kirib keldi. U qanday bilgan? Nega kelgan? Bilmayman. Unga tegma. Davron, dedi Jasur. Sen bu yerda nima qilyapsan? Yo'qol. Ikkalanging ham yo'qol. Davron stol ustidagi vazani olib Jasurga otdi. O'sha tun qiyomat bo'ldi. Ikki aka-uka. Yo'q. Ikki jigar. Men uchun bir-biri bilan yuzma-yuz keldi. Bu faqat rashk emasdi. Bu obro', oila nomusi va yillar davomida yig'ilgan alamlar jangi edi. Qarindoshlar yig'ildi. Hamma meni qoraladi. Sharmanda. Yuzimizni yerga qaratding. Erining jigari bilan qaynonamning ko'zlarida nafrat bor edi. Men senga ishonib, qizim degandim. Sen esa ilon ekansan. Yo'qol bu uydan. Davron bir chekkada singan holda o'tirardi. Uning mag'rurligi sindirilgandi. Jasur qo'limdan ushladi. Shahnoza, ketamiz. Hozir. Men Davronga qaradim. Uning ko'zlarida nafrat bo'lsa ham, iltijo ham bor edi. Qol degandek bo'lardi. Qolsam, u meni kechirishi mumkin edi. Ammo bu qanday hayot bo'lardi? Tuhmat va xorlikda o'tgan umr. Men Jasurga qaradim. Uning ko'zlarida esa faqat men bor edim. Na obro', na jamiyat. Faqat men. Men tanlovimni qildim. Biz o'sha tun hamma narsani tashlab qochdik. Ota-onam mendan voz kechdi. Meni o'ldi deb hisoblashdi. Biz boshqa shaharga keldik. Pulsiz, obro'siz, hech kimsiz. Jasur rassomchilikni tashlab, qurilishda oddiy ishchi bo'lib ishlay boshladi. Men tikuvchilik qildim. Boshida juda qiynaldik. Sovuq uylarda yashadik. Och qolgan kunlarimiz bo'ldi. O'sha dabdabali hayot, ideal kelin maqomi, hammasi bir tushdek edi. Ammo bilasizmi nima? Men hech qachon bunchalik baxtli bo'lmagandim. Har kuni ertalab uyg'onganimda yonimda o'sha hidni his qilaman. Tamaki va qahva. Endi u qimmat tamaki emas. Oddiy sigaret hidi. Lekin bu mening erkinligim hidi. Mening sevgim hidi. Biz qonuniylashtirdik. Farzandimiz yo'q. Ehtimol bo'lmas ham. Lekin bizda bir-birimiz bor. Odamlar bizni hali ham gapirishadi. O'sha erining jigariga tegib olgan ayol deyishadi. Mayli, desinlar. Ular mening ideal qafasdagi azoblarimni bilishmaydi. Ular Jasurning qalbimni qanday davolaganini bilishmaydi. Haqiqiy sevgi, u har doim ham to'g'ri, odob doirasida bo'lmas ekan. Ba'zida u eng kutilmagan, eng taqiqlangan joydan kelarkan va sen tanlashing kerak bo'larkan. Azizlar, siz nima deb o'ylaysiz? Sovuq, ammo obro'li, jamiyat ma'qullaydigan hayot afzalmi? Yoki hamma qoralaydigan, lekin chinakam ehtiros va mehrga to'la sevgi afzalmi? Odamlarning gapi uchun o'z baxtingizdan voz kechgan bo'larmidingiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu hikoya haqida nima deysiz? Kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosing va bu kurash haqidagi hikoyani do'stlaringiz bilan ulashing.